Nimaga biz bolalik davrini eslay olmaymiz? Ushbu holat bolalar amneziyasi deb ataladi. Asab tizimida xotira to'qimalari hosil bo'lishiga 6-18 oy vaqt ketadi va bu jarayonda qisqa va uzoq muddatli xotiralar hosil bo'ladi. Bu holatning asosiy sababi sifatida yosh bolaning gapira olmasligi va söz bilan xotiralarni ifodalay olmasligini qabul qilish mumkin. Chunki ular voqealarni so'zlar bilan bog'lay olmaydilar.